Xalqaro kishilik huquqini kuzatish tashkiloti 12 yanvar kuni o'zining 2023 yillik dokumentini e'lon qilib, Uyg'ur masalasi xalqaro jamiyatning diqqat nuqtasiga aylanganligi, Xitoyga bo'lgan besimning unumli bo'layotganligini bildirgan. Dokumentda aytilishicha, atalmish Xinjiangdagi kishini seskandiradigan kishilik huquq vaziyatiga bo'lgan kollektiv diqqat Beijingni mudofaa o'rniga tushirib qo'ygan bo'lib, Xitoy hukumatı o'zining qabih qilmishlarini oqlash uchun nihoyat ko'p kuch sarf qilmoqda ekan. Dokumentda o'tgan yil 5-oyda qamaldagi 300 ming Uyg'urning bosh surati va yuqori darajali Xitoy amaldorlarining Uyg'urlarni qattiq bostirishga oid ichki siyosat hujjatlarining oshkorlanganligi o'tirg'a qo'yilgan. Shuning bilan birga, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Kishilik huquq oliy komissari ishxonasining o'tgan yili 8-oyda e'lon qilingan dokumentida Xitoyning Xinjiangdagi bostirishi insoniyatga qarshi jinoyat tashkil qilishi mumkinligini ilgari surganligini bildirgan. G7 davlatlarini ekskursiya qilish doirasida poytaxt Washingtonni rasmiy ziyorat qilgan Yaponiya bosh ministri Kishida Fumio va Amerika prezidenti Joe Biden ikki davlat uchrashishidan keyin birlashma bayonot e'lon qildi. Biden bilan Fumioning tarixiy paytda uchrashganligi bayon qilingan bayonotda Xitoy bilan Shimoliy Koreyaning Hind Tinch okeanidagi ig'vogarchiligining kuchayishi sababidan turli qiyinchiliklarga duch kelganligi o'tirg'a qo'yilgan. Xitoy ommaviy organlarining Alibaba guruhi va Tencent pay kontrolligi qatorliq gigant shirkatlarda 1% oltin payini sotilish orqali kontrollikni oshirganligi o'tirg'a qo'yildi. Bu harakat Beijingning dunyodagi eng chong internet sohasidagi asosli o'yinchilarni texnik kontrol qilish uchun harakat qilganligi deb qaralmoqda. Xitoy Beijing universitetining sonliq ma'lumotiga qaraganda 11 yanvargacha bu davlatga Xitoy virusi bilan yuqumlanuvchi 900 millionga yetgan. BBC'ning xabar qilishicha, universitetning tadqiqotiga qaraganda davlat miqyosida yuqumlanish nisbati 64% ga yetgan. Gansu o'lkasida 91% aholi yuqumlangan. Tayvan armiyasi Xitoyning harbiy harakat kuchi oshgan bir paytda manevr o'tkazdi. Sizlar ko'rayotgan bu suratlar jang maydoni emas. Balki Tayvan armiyasi Kaohsiung shahrida manevr o'tkazdi. Xitoyning tajovuz qilishi mumkinchiligiga qarshi mudofaa ssenariysi mashq qilindi. Dushman kuchlari tikuchar bilan orolga qo'ndi. Tayvan armiyasi ularga qarshi mudofaaga o'tdi. Marganlar dushman qo'shinlarini to'sib oldi. Ondan Broniviklar maydonga chiqdi. Tayvanning bu manevri kishilarning diqqatini qo'zg'adi. Xitoy Tamojna bosh idorasi 2022 yili Rossiya bilan bo'lgan savdo miqdorining 29,3% eshib, yangi rekord yaratganligini e'lon qildi. Xitoy Tamojna bosh idorasining sonliq ma'lumotlarga qaraganda, 2022 yili Rossiya Xitoy o'rtasidagi savdo miqdori 29,3% eshib, 190 milliard 271 million dollarga yetgan.